Dasturimiz davom etadi. Toshkent xalqaro aeroportida yurtimizga noqonuniy tarzda 12 dona noyob qushlarni olib kirmoqchi bo'lgan shaxs ushlandi. Achinarlisi, u bu qushlarni meva qutisi orasiga yashirgan holda olib o'tishga uringan. Janubiy va Sharqiy Osiyoda yashaydigan bu qushlar zaif bo'lib, ularning ayrimlari nobud bo'lgan. Toshkent xalqaro aeroportida O'zbekiston faunasida mavjud bo'lmagan qushlarni yashirin olib kirishga bo'lgan urinish fosh qilindi. Jumladan Vietnamning Kamran shahridan uchib kelgan yo'lovchilardan birining bagaji belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganida, yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida va bojxona xodimining og'zaki so'rovida ma'lum qilinmagan, tegishli ruxsatnomalarga ega bo'lmagan 12 bosh qushlar borligi aniqlandi. Achinarlisi, meva qutisi orasiga yashirilgan saqlash va tashish qoidalariga rioya qilinmagan tarzda olib kelingan sariq va oq bo'yinli buta qushlarning hozirgi holatini mutaxassislar salbiy baholashmoqda. Mazkur qush turlari O'zbekiston Respublikasi faunasiga kiritilmagan, ya'ni qizil kitobga kiritilmagan qush turlari sanaladi. Bu qushlarni respublika hududiga olib kirish uchun Ekologiya vazirligidan alohida, ya'ni olib kirish bo'yicha import bo'yicha ruxsatnoma talab etiladi. Aynan shu holat bo'yicha fuqarolar tomonidan O'zbekiston Respublikasiga olib kirish bo'yicha import xulosalari, ya'ni ruxsatnomasi mavjud emasligi aniqlangan. Ushbu qushlar hozirgi kunda veterinariya xizmatida bo'lib, Ekologiya vazirligi davlat inspektorlari tomonidan belgilangan tartibda qonuniy chora ko'rilishiga ta'minlanadi. Sariq va oq bo'yinli buta qushlar asosan janubiy va Sharqiy Osiyoda yashaydi va zaif tur hisoblanadi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, qushlarning umumiy qiymati taxminan 60 million so'mdan oshmoqda. Hozirda holat yuzasidan tekshiruvlar davom ettirilmoqda.